Opajon, yaxshi yuribsizmi? Ha, yaxshiman qizim. Allohga shukr. Mana masjidga ketyapmiz. Qubo masjidiga. Qubo masjidiga ketyapmiz, Karimamon. Yaxshiman men, Allohga shukr, alhamdulillah. Allohga shukr, ertaman namozlarni o'qidik. Masjidga kirib rosa duolar qildim, bolam yig'lab yurib duolar qildim. Shu keltirganingga shukr, alhamdulillah deb Alloh hamisha Alloh o'zi saqlasin, topganlarga baraka. Voy aylanib ketadi. Olyapsan meni qizim? Olaman-da. Keling, o'tiring. Sog' bo'linglar. Kechguchilik. Oldik. Kechqurun payg'ambarimiz ham sog'ingan ekan. Payg'ambarimiz ham sog'ingan ekan. Ravzalariga ham kirib chiqdik o'sha opa. Payg'ambarimiz oldiga ham kirib chiqishga ulgurdik. Kecha keldik, kechani o'zida kirdik. Alhamdulillah. Ro'za taassurotlari.